Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizlar bilan bu yerda ko'rishib turganimdan juda xursandman. Mening ismim Shahnoza. Men 15 yildan buyon arab tili ustoziman va shu kungacha ko'plab o'quvchilarga ta'lim berish nasib etdi. Ko'plab ayol va qizlar menga shunday murojaat qilishadi. Arab tilini o'rganmoqchiman, lekin uy ishlari bilan bo'lib, uydan chiqa olmayman yoki boshlaganman, ammo turli sabablar tufayli davom ettira olmay qoldim. Yana ba'zilar arabcha kitoblarni o'qiyman, lekin talaffuzim to'g'rimi yo'qmi bilmayman. Agar bu holatlar sizga tanish bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring va diqqat qiling. Chunki bu kurs aynan shu muammolarni hal qilish uchun va sizlar uchun yaratilgan. Arab tilini o'rganishni boshlab, keyinchalik to'xtab qolgan bo'lsangiz, arabcha kitoblarni o'qiyotgan bo'lsangiz, lekin talaffuzingiz to'g'riligiga ishonchingiz komil bo'lmasa, uyingizdan chiqish siz uchun qiyin bo'lsa yoki vaqtingiz chegaralangan bo'lsa va faqat ayollar uchun tashkil qilingan qulay va xotirjam muhitda ta'lim olishni istasangiz, demak bu kurs siz uchundir. Kursimiz haqida ma'lumotlar shuki, kursimiz to'liq onlayn formatda bo'lib, Telegram guruh orqali olib boriladi. Jonli darslarimiz kechki 18 dan keyin sizlarga qulay vaqtlarda olib boriladi. Kursimiz 3 bosqichdan iborat bo'lib, har bir bosqich 1 oy davom etadi. Har bir bosqichda nimalar bo'ladi? Bir oyda 8 ta dars bo'ladi, ya'ni birinchi 6 ta video darslik, ikkinchidan 7-darsimizda takrorlash va mustahkamlash darsi bo'ladi. 8-darsimiz esa imtihondan iborat bo'ladi. Imtihondan muvaffaqiyatli o'tgan o'quvchilarimiz keyingi bosqichga yo'llanma oladilar. Haftasiga 2 marta jonli darslar bo'lib o'tadi. Harflarni oson va tez o'rganishingiz uchun har bir harfning audio yozuvi ham sizlarga taqdim etiladi. Siz ularni kundalik ishlaringizni bajarayotganingizda ham tinglab borishingiz, mustahkamlashingiz mumkin bo'ladi. Har bir video darsdan so'ng uyga vazifalar beriladi. Vazifalarni yozma va og'zaki shaklda topshirasiz. Darslarimiz doimo nazorat ostida bo'ladi. Darslarni o'rganish yoki vazifalarni bajarish davomida savollaringiz tug'ilsa, yordamchi ustozalar sizga javob beradilar va imkon qadar doimo aloqada bo'ladilar. 15 yillik tajribam va ko'plab o'quvchilar bilan ishlash davomida to'plagan tajribamni aynan mana shu kurslarga jamlashga harakat qildik. Agar siz ham arab tilini o'rganishni, sof va ravon o'qishni istasangiz, pastdagi formani to'ldirib bizga yuboring. Biz sizlar bilan bog'lanamiz va barcha savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Bu ilm safari yo'lini boshidan oxirigacha sizlar bilan birgalikda bosib o'tamiz inshaalloh. Kurslarimizda ko'rishguncha, ma'as salamati ilal liqo. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.